O'zi faqat ketma-ket faqat Ugini обзор qilgan ekanman. Mayli, yana bir marta обзор qilib ketay. Mana, ko'ringlar yaqindan, shunaqa zo'r качество si. Просто biza arzon sotamiz, qizlar, 700 000, 800 000. To'g'ri, arzon pul emas, lekin buni качество si uchun, buni narxi uchun arzon. Bir ikkita odam komment yozibdi: "Sizlarda qimmat". Yo'q, biza hamma sotayotgan narsani sotmaymiz, bilasizlar. Sizlar uchun eng yaxshisini qildirib kelamiz biza, eng yaxshisini. Ana, bitta klient sindirib ketibdi, e'tibor bermanglar. Mana buni qaranglar, цвет larni сочный ligini, natural zamshlarni bunaqa holatga olib kelish o'zi emasda, hech qanaqa defektsiz, qaranglar. Просто sizlarga tushunarli bo'lsin deb подробно aytib o'taman har doim. Mana, qaranglar, qanaqa chiroyli turadi.